Salam sizlarga, Matrix Us kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan yana o'sha Slenderian opani qanaqangidir binolarga tashrif buyuramiz. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin doimiy eslatib o'taman, kanalga obvezatlan obuna bo'linglar do'stlar. Bo'lmasa biz o'yinni boshlaydik do'stlar. Do'stlar, o'tgan safar ham Slenderian chiqarganmiz do'stlar. Har chiqargan Slenderian ham har xil turli. Akalar, boshlandi chota. Ano nitrasimi nimadir bor ekan, epizodi bor ekan akalar, chota. Biz uyg'onyapmiz. Voy. O'yinni sovuqligi mana boshlandi. O'zi shunaqa o'yinlarda sovuqlik o'zi grafika aslamalanadi do'stlar. O'zi xullas shunaqa gaplar mana sekin turyapmiz, nas bosib. Xo'p, mana turdik. Yaxshi. Chota grafika normalga o'xshayapti, qolgan glen slendrinalarga o'xshaganda. Yaxshi, faqat mana shu tomon salgina mundayroq qo'ysak. Hoppa, kela, endi sal o'tib ketdi-da. Mana shu sen o'tib ketdi, to'xtang. Ya endi joy o'tib ketdi. Hop, qaroqchi do'stlar, mana shunisi vaqti chotka narga slenderlar yoqmagan tomoni faqat fanar. Do'stlar, endi fanarni nimasi yoqmaydi slenderlar faqat ozgina endi ko'rsatadi. Buni bemalol ko'ramiz. Endi bu bemalol ko'ramiz degani o'zi aslida slenderina xullas shunaqa gaplar. Hop, akalar, sekin kalitni qidirishni boshlaymiz. Hop, bu yerga deyapti, kalit kerak deyapti. Kalitni endi qaydan topamiz? Hop, hamma narsani o'g'natamiz. Mana ichida yo'qmi buni? Qaynan topaman endi kalitni, a? Bir yerda qolib ketganmikan? Hop. Ha, kela. Yo'q, to'xta. Bu eshik ekan, hop, mayli. Oppa, kela, mana birinchi chat normal qilib dirsillab tushadik. Hop, endi opa, kelishib olsak, shu yurgan paytim nobodama 9 dan yo'ldan chiqib qolmasangiz, yomon zo'r ish bo'lar edi-da. Sizni haliga duo qilib yurardim-da, o'shanga sal kamaytiribroq, a? Sal endi o'zi sizni ko'p ko'rgani kelib, menda ham shu haliga sag'ir bo'lib qolmasam deyman-da, to'g'rimi opa? Xo'p, chota bedi, kalit hech bo'la yo'q. Xo'p, endi chiqamiz. Sekin bu xaritasi yo'qmi-kan? Mayli, chiqs yo'q. Beri boshdan endi men bor yerga xaritani kerak yo'q akalar. Tib turmasin-da mana akalar, adashdik, to'xtanglar, biz mana shu tomonga borishimiz kerak edi. Xo'p. Xo'p, buni tepamiz, yo tepib bo'lmasa-kan, uzrasizlar. Opani yashinishi eng normal yer mana shu ekan. Tuba qildim, tuba qildim. Hozir bitta yo'l bor edi shukr-ku. Mayli, chiqsin akalar. Xo'p, biz bu yoqdan chiqdik, bu yoqqa bordik. Endi akalar to'g'ridan boshlaymiz. Xo'p, bu. Voy, to'xta, qoch. Qoch. Ha, latta nimaga to'g'ri yurasan? Mana shu tomonga yursang o'ylanmading. Voy. Sal sekro. Voy, yaxshi gap ham yoqmaydi bularga. Kalit. Voy, tishlama. Yashin. Hop. Voy, nima edi bu? Bu ket. Voy. Sekin. Oq taym o'zimni bo'ldi. Voy, gapcha, shunmas ekan. Qoch. Voy, kalit. Qayga qochish kerak endi? Bu tomonga. Voy, hali ham yo'qotmayapti-ya bu. Qoch, bitta yetishdi. Qoch. Voy, tishlama. Qoch, yugur. Ay, ochilmaganini qayoqqa bu yoqqa. Yaxshi. Qochib ketsak bo'ldi akalar. Nima bo'lsa ham oyog'imiz 6, qo'limiz 7 bo'lib qochamiz akalar. Voy, nimaga kalit kerak? Chapkami? Yaxshi. Voy, poddaringlanat. O'tdi. Ko'rma, ey xudo, kelmasin, ey xudoyim, kelmasin. Kelma. Naradoy. Akala, tush. Jan. Ketdimi? Voy, sezib qoldi. Voy. Qoch. Tishlama. Yaxshi bola bu. Qoch. Oy, sakra, lalaygan, latta. Qoch. Maza qilding menda? Tishlam, maza qildingmi, nomard? Padaringga la'nat. Endi nima qilamiz? Yana boshda o'ynab ko'ramiz. Mayli, chiqsin akalar, hamma bir narsa o'xshamaydi akalar. Endi sekin etap bilan yordashamiz akalar, ko'rasizlar hali. Meni matrisoz deyishar akalar. Oppa. Xo'p, easy. Bizga mana shu easy store keladi, qolganlar shalpillab qoladi akalar. Bizga mana shuni desam yarashaveradi akalar. Qisqasi shunaqa akalar, xo'p. O'tkazib oling, biz bu yerda ko'rib bo'ldik. O'zi ko'ynimiz aynib bo'ldi mana shu yerda ko'rib. Faqat bizga tezlashtirib oling. Hop. Yaxshi. O'tgan safar kalit demay, manaqa keltirib. Yo'q, to'xta, hali deli tepasida edi. Uzr.
Endi bu kalit ham doim har xil yerda bo'larmikin deyman-da. Kalit qani? Ye? Kalit qani? Ye? Kalit bo'lmasa hozir qiynalib qolamizmi deyman-da. Kalit qani? Voy lanati. Mabodo siz sezdingiz emasmi? Yo'q, ochilmaydimi? Yo'q. Kalitsiz açılmasa kankala indi nima qilamiz indi a? Abba. Mana shularda navbat kalit yo'qmi-ki na? Endi ozgina qarib qoldikmi deyman-da shu kalit ham ko'zimizga ko'rinmaydigan bo'lib ketibdi. Yo, o'tgangi safar mundoq qilganimda olingan edi. Qayda bosish kerak endi? Hech qayda. To'xtaydi, to'xtaylar. O'yinda menimcha bug bo'lib qoldi shekilli, to'xtab turasizlar. Ozgina, ozgina. Hop. O'zi shuni ham zo'rg'a o'ynayapmiz, mayli chiqish yo'q. Yaxshi, bu safar bug bo'lmaydi degan umiddaman. Ochil endi. Ya, zerikib ketdim. Endi ko'yni menishni boshlayapti mana shu yerda. Yaxshi, akalar turdik. Havo, birinchi buni qaraymiz. Yo'qligini bilamiz, bu yerda ushlaymiz-da. Darhol mundoq akalar mana. Bu safar topdik akalar, yo bu yoqqa bu yoqqa. Xo'p do'stlar, buni ham ko'rib qo'yaylikchi. Xo'p, bunga safety kalit kerak. Endi biz mana shu safety kalitni tovush uchun 7 iqlim kezib tovushimiz kerak akalar. Xo'p, bu yoqda hech bola yo'qligini bilsam ham mana keldim akalar. Bilmayman nima keldim. Bundan adashmasam hali o'rgamchik akamizdan yashinish uchun kelsak bo'lar ekan akalar. Xo'p. Yaxshi ketyapmiz akalar. Bir vaçtan kirib çıxış kerak. Xo'p, xo'p. Hoppa kala. Nima? Yo. Ha, bo'ldi shundan. Bu kalitni demak qismlab, may. Voy, voy, hoppa. Voy asa. Voy, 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 qoch. Paddaning galasi sizurdi. Yana qochish kerak endi. Hoppa. Endi qayoqqa qochaman? Voy, kirib olamiz. Yashin, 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 yashin. Yot, yot. Benim çeşitten çıktı akıla. Opa anı urgam çekizge karab durum yani çişle var giskeli yaptı da şu ilacı bulsa şu çişlemese yakşı itti de. Oy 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 oy. Oy kılla ol ol ol. Çişleme çişleme. Sahalim şekerim şikelentim çişleme kendim etsem çişlemişsin. Kaç. Kaç ayak dedi oralanışma itki okşa be. Yap, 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 yap. Kel yaptı, kel yaptı, kel yaptı. Kelit, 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 kelit. Ekele, yakışı. Bana ukel, o, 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 can tuğul tekele, yakışı. Şimdi maşı uğrayam çeydi, közden ana kalkıp durup kaç. Oy, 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 anağdan kelit durup odun ya, latta. Öyle, oy, oy, kelit. İşleme. Göç berem hazır. Hazleştim bugün dozum yardım. Yakışı, bekit, bekit, bekit. Bu khana gönüme gekirdik. Voy lanati, jon chiqyapti. Bitta ishlasa yeymiz akalar. Ishlamay tur, nima desam, qo'ymaysan. Qana qochaman endi sendan. Hop, qayoqqa qochsam ekan. Qoch. Yo, yo. Ee, o'kil bor edi. Gol bor edi, gol. Voy kalat. Hamana o'kil akalar. Ol, ol. Kalat akalar. Voy, yaxshi. Ee, bu yerda ish yo'q ekan. Vay. To'xta, to'xta. Yashin, yashin, yashin. Yaxshi akala. Sabr qilamiz akala, sabr qilsak o'zimizga foyda. Ana o'rgamchik ketgan bo'lsa yaxshi edi-da. Voy. Yiha ha ha. Ma, ma. Ma, kelolmaysan, kel, kel, kelolmaysan, kel, kel. Voy, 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 kelarkan, kelarkan, kelarkan. Qoch. Qoch, hazillashdim men kelalasan, zo'rsan, sen zo'rsan. Yaxshi. Xo'p, unga chapga, unga chapga, unga da. Bu xona ochilar ekan. Yop, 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 yop. Ko'rmasin desam, ko'rib kelib bo'pti-yu. Kalit, kalit, kalit. Qoch, kanaga o'xshab yopishganingni qara. O'x, oshda kakala. Endi bu yerda nima keragi bor desalaring, bilmadim. Ha, kala, keyingi qavat bor ekan. Zora shu o'rgamchaydan qutulgan bo'lsak rost edi. Yaxshi bo'lar edi. Hoppa, hoppa. Chota uyizga kirib oldingmi deyman opa? Bu haligi aboylarni dahshatini tortib tashlayapsiz.
Hoppa. Uyingiz biroz shinam ekan, nimagadir ingichka qiltiriq uzun ekan. Bir boshdan titkilaymiz endi, opa, asabimiz buzilmasin. Voy. Nima bo'la bu? Yaxshi, bu xonaga qopti. Bu xonada bombosh karabkalar bor ekan, siz nima bo'lganini to'lmayapti. Zato, hoppa, kala uchta kalit bo'ldi. Xo'p, bu xonalarga kirdik. Opa, namuncha go'zalsiz ha. Sizda oldingizdan ana u ham ip egasha olmaydi ya, nima edi? Eski kelmayapti. Hozir. Sizni kimga ana ulizda aytib beraman? Mona Lizadan ham chiroyli. Ana u bordi-yu, esmi kelmayapti-da, dunyo go'zali bordi-yu. Xullas, eslasam aytaman opa. To'xtang bu yoqqa. Opa. Yaxshi. Bu yoqda bizga kerakli. Oh, qona kela. Eng yomon ko'rgan yerim namuncha qon. Endi lekin bu yerlar yoqadi akalar, chunki oshxona nima qilinadi, ovqat yeyilar akalar, bizga yoqadi. Nimadir ko'nigandek bo'lib ketdi. Nimadir eshitgandek bo'lib ketyapman akalar. Voy, ochilar kerak akalar, kalit. Yaxshi. Yana kalit akalar. Silendrinada akalar, omadimi chopdi kechini. Voy. Voy, siz kimsiz siz? Qoch. Voy, astagfirullah. Bu o'yinlarda o'ynab, oxiri jinni bo'laman akalar. Vabshe. Yana kamiga eng qorong'i xonaga kirib olganman. Suv ham yo'q-a. Endi bor, xonanikini yoqmaganman akalar. Voy, bu yerda kalit yo'q ekan. Endi biz tezroq ukol topishimiz kerak, bo'lmasam xolim. Akalar, xudo beradi, xudo suygan bandaman akalar. Voy. Astagfirullah akalar, sovuqdi qolamiz, isib ketyapman o'zimdan nima kelganligini bilmayman lekin. Voy akalar. Chota o'yin o'zimiz o'chib qolsa akalar, xafa bo'lish yo'q. Chunki akalar, duh, tugadi meni to'g'risi erkakchaga. Soat 9 yanimni o'tyapti akalar, uyda video olyapman. Voy, astagfirullah. Borgan sari o'yin qo'pol qilib aytganda dahshat qo'rayapti akalar. Endi buni kunduzi soat abitta ko'rayotgan bo'lsalar hech bola bo'lmasligi mumkin, lekin qorong'i uyga kirib ko'rib ko'ringlar. Aka, sizdan hozir o'rganib qutulib chiqdim. Qoch! Voy! Padaringa la'nat sillarni. Bu rasmga ham yetmay turadi endi. Kalit akalar. Kalit. Ikkita qismi qoldi, vachat. Yo'g'i. Akalar yovuzlarni ichida turib, opa sizdagi qangilarni ichida yurib kulishlarim ham yovuz. Voy. Qoch. Voy. Nimaga sizni oldingizga bordim, opa? Endi bilmadim, meni akamiz, opamiz zato o'rganmaysiz, opa. Xullas-da. Biz nima qilayotgandik? Ha, akalar. Akalar o'kil topishimiz kerak. Xudo. Ya xudo, bitta o'kil bergin. Yo, hayotda emas, shu o'yinda. O'rganchik bo'lmay, o'l. Shu takalar bu Granny 2 ning uyda oldi deymi? Konechna javob bermay akalar. U kimdir shungan bo'lsa, o'ynagan bo'lsa, ana shu uyda dalizdan biz surgan paytlarimiz bo'lgan akalar, yesga tushib ketdi. Davom etamiz. Voy. Shu menga qolsa-yu, shu mana shu ikkinchi qavatda aylanib yursam-da, sal bo'lsa ham ana o'si yaxshiroq ekan-da, nimagadir uyi. Endi bu silendrinani zotida bunday normali uy yo'q. Endi baribir ham-da. Hop, bizda ikkita qism. Oke, siz qoch. Voy, paddaringa ming la'nat. Voy, la'nat. Voy, sho'rpishana. Endi o'yin qizigani tayyor. Yanda texnik koinotdagi kemalarimiz zarb etayotgan bir paytda biz allaqanday bir akalar bo'ldi, boshqa gap topolmayman. Qisqasi do'stlar, mana ikkinchi marta harakat ko'ryapmiz. Bu safar tezlashtiramiz akalar. U yoqdan bu yoqdan, lekin voy, o'rgamchilarni ko'rsam nervim o'ynayapti akalar. Xo'p, kalitni nimaga endi bermadi akalar?
Totele biz niye yani Oha gela kuruşkanı bir yerde Oy oynanıp dedi eğer toza bakanızda bir leblerinizde yapıp su içken bulardı mı Şimdi siz çöte kimdedir kanıge tuğluyaya yokuşayıp siz de şu an için hapı bol çok Çöte maalesef sarı kalacaksın mene şey etti Hocam işimiz on güne kesin deyip çapta boşluyumuz gela ya Kim yokuşayıp gülü yapmam borgen sarı Fizzutta yokuşayıp gülü yapmam mı Akala Fizzutta an küllesi Uğuşadı mı? Uğuşadı akala Uğuzum gülüşüm Ne mi yaptı onu? Oy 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 içim oladı gelmiyor Bim ala Oy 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 Ya koç Opa siz yetmeye durdunuz İşten bir yere getirip bize opa Oy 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 siz Ben şey siz de eğitim bulmayın Nöğ sanki oldun ya Diyen oğan zamanım kilağı da karab duruyla sula Razburlaşamız Oy zariyat bu may ol bu yağda hiç balı yok Oy örgem çık Oy söylüm beni Şikalantım ne uatım Koras kantım Yumşağım Mamıkçam Yuvaş koy Yuvaş Kaç Hayda yuvaş sana Nomad Gel Ukol Kalet akala Kalet Urgum çık Koç Çileme meni göşüm açık meni göşüm Şasık Hazırlaştım Yoros hazırlaştım Oha biz bir yaka kerim Yaaaak Koç Urgum çık etsin Urgum çık etsin Gitti mi? Oy Ayak değilim çıksın ama kurama Koç Yetelmişsen kel uzman yetelmezsin sen onun neyine bu geldin Yaaa Şöyle boşuma eğlenip git yaptı dostlar siler de boşuna eğlenip git yaptı beni cevap verime yapım ya Uzun kayaka gidiyordur yani ne makul ettir yani bilme yapma Vay kulüp Oha bu konaya kırıp çıktık trilyon madde Nasıl örgümcüyle kutuluğa gelmemizdeydi boşka yapıydı bu konaya menemce kırıp mıydı ki o Vay! Opa kela toptik. Akela. Açat toptik. Kelamisan kel kelalmisan kel. Hop işimiz o'yinga kesindi. Bu sefer o'yinga yuramiz akela. Akela tugatvordi deganda chota biz. Akela kerak akela kalat. Mana shu yerlarda biroz qo'rqinchli narsalar yuz berib qolishi mumkin. Voy, astag'firullah, qo'rqib ketyapman akala. Chunki bitta nima vaziyat bo'lishini bilaman-da. Bu yerda ish bo'lyapti mana, televizorda ishlab ketarmidi? Voy. Akala. Vangani erkagi ikkita endi bittasi fizot bo'lsa, bittasi men akala ko'rasizlarmi, bu yerda nima bo'lishini akala oldindan bilyapman, qoyil. Akala yana bitta narsani fol qilib ochib beraman akala. Hozir o'rgimchi qarab turgan bo'ladi menga. Qaranglar akala. Cevap hozir ko'rsataman. O'rgimchik menga qaraydi akala. Ko'rasizlar. Shu qaysi xonadaligini topib olsam bo'ldi akala. Bu xonada emas. Chota qalbim sezyapti akala. Endi akala aytishlarimki nima kishiga qaraysan beparosat deyishlarimki akala. Yo'q. Chunki Grenniyda bilsalaring shunaqanga issiq yillarda. Karachi gaplar gapirmay qo'yra. Endi bu to'g'risi o'zlaring shuni turibsizlar, men atilab qilib, qanday narsa qilish yo'q do'stlar, o'zlaring ko'rdilaring. Do'stlar, bitta gap aytaman, faqat negativchilik qilmanglar, vallohi iltimos. Mana shu kabi xuddi shu o'yinni o'ynash uchun do'stlar İşte öyle vagon duh kerek. Cevap bolla.
O'zi yoshim 16 da do'stlar, to'g'ri, kimgadir g'alati kutilib ketgandir. Soat 9 yarim bo'lyapti, shu o'yinni o'ynab to'g'risi qorong'ini ko'rsatdim. Ba'zi birlar uchun do'stlar bu hech qanaqa narsa emas. Lekin shaxsan men uchun va shu o'yinni o'ynaganlar uchun, auditoriya uchun bu katta narsa. Do'stlar, shuncha qilgan mehnatimda agar anu nimagadir olsalaringiz, like bosinglar, kanalga abonatsiya obuna bo'linglar do'stlar. Xudo xolasa qasma qasiga mana shu o'yinning ikkinchi qismi chiqadi. Xudo xohlasa yutamiz akalar. O'tgan safar Slenderman chiqdi akalar. Yutdik. Bitta-bitta yutdik. To'g'ri bu safar ozgina xatoga yo'l qo'ydik. Beparvolik qoldi akalar. Keyingi safar yutamiz akalar. Sizlar bilan matriksa zo'r paka do'stlar.